kun.uz sayti tahririyatga hududlardan kelgan murojaatlarni o'rganish va joylardagi mavjud muammolarni keng jamoatchilik e'tiboriga yetkazish borasida sa'y harakatlarini davom ettirib kelmoqda. Tahririyat muxbirlari 19 dekabr kuni Sirdaryo viloyatining Guliston shahridan tushgan murojaatlarni atroflicha o'rganish maqsadida ushbu shaharga bordi. Asosan mahalliy tadbirkorlardan tushgan murojaat shaharning qoq markazida joylashgan bozorning ko'chirilishi bilan bog'liq edi. Joyiga chiqib vaziyat bilan tanishganimizda haqiqatdan ham shaharning temir yo'l vokzali, bir tomondan shahar hokimiyati va boshqa ma'muriy binolar yaqinida 3 yirik bozor faoliyat yuritganiga guvoh bo'ldik. Shu yilning yanvarida bozorlarning biri Dehqon bozori Boyovut tumanining Guliston shahri bilan chegaradosh hududiga ko'chirilgani ba'zi tadbirkorlar va aholi orasida noroziliklar, tushunmovchiliklarga sabab bo'lmoqda. Buzilishi to'xtab qolgan, uyoqli yoki buyoqli bo'lishini kutayotgan bozordagi sanitar ahvolni tasvirlar so'zlab turibdi. Unga olib boruvchi yo'llar ham ola ta'sirida buzilib tashlangan holida. Lekin aholining aksari shu bozorga ko'nikkani sababli shahar chetida yangidan barpo qilingan bozorga borishni unchalik ham ma'qul ko'rayotganlari yo'q. Hozircha buzilmay qolgan ikki bozor, shu jumladan xalq tilida Qo'qon bozor deb nomlanuvchi, yaqinda alangi domida qolgan kiyim-kechak bozori faoliyatini o'z o'rnida davom ettirmoqda. Xo'sh, aholi va tadbirkorlarning noroziliklari nimalardan iborat? Hali buzilmagan joy, mana hammasi o'g'li bo'lyapti. O'sha ishlasa bo'lardi, mana idorada hech kim ham bormayapti. Barakali bozor edi, yo'q, barakasiz. Joyda qo'ysa, hech kim sig'maydi. O'ylab ish qilish kerak. O'shani burishdan oldin hammamiz sig'diradigan qilish kerak edi. Yerimda oyog'ini kesgan nogiron, 3 bolam maktab yoshida, bunaqa-bunaqa. Meni yonimga xullasi xudo qilishmaydi, qilishmaydi. Bitta o'zim shipurga sotaman, yerim oq sotaman, 2 nolog boraman, boshqa iloji yo'q. Hammamiz tashqarida turibmiz. Tashqarida ham haydayapti, dokument bo'lgan taqdirda ham haydayapti. Biz qayerga turishimiz kerak? Nari bozorga qo'ymasa tashqariga. Ularning aytishicha, bozorni ko'chirishdan avval xalq fikri o'rganilmagan, chunki aksariyat shahar aholisi ushbu bozorga o'rgangan. Ishdan uylariga qaytish chog'ida ham savdo-sotiq qilish uchun qulay bo'lgan. Tadbirkorlar esa yangi qurilgan dehqon bozorida joy tanqisligi, savdo-sotiq bilan shug'ullanishni istaganlarning barchasiga ham savdo rastalaridan joy yetmaganligi, xaridorlarning barchasi ham yangi bozorga bormayotganligi uchun tushum kamligi, qishda sovuqligidan nolishmoqda. Shu sababli ayrimlari Qo'qon bozoriga tutash yo'lning chekkalarida ham savdo qilishga majbur bo'lishmoqda. Bundan tashqari buzilishi rejalashtirilayotgan bozor ayni vaqtda yopilgan bo'lsa-da ishlar to'xtab qolgan. Hujjatlari risoladagidek bo'lgan tadbirkorlarga kompensatsiya to'lovlari berilishi, yangi bozordan ijaraga joy taqdim etilishiga va'da berilgan. Ammo hozircha tovon pulidan darak yo'q deyishmoqda tadbirkorlar. Eski dehqon bozordagi holatni o'rganganimizdan so'ng yangi qurilgan bozordagi haqiqiy vaziyat bilan tanishish uchun u yerga bordik. Yangi bozorda kiyim-kechak va boshqa turdagi savdo amaliyotlari bilan shug'ullanishlar uchun tadbirkorlarga 2-3 korpusdan iborat savdo pavilyonlari qurib bitkazilgan. Albatta, ularning aksariyati bo'sh. Biroq 7 gektarlik hududda barpo etilayotgan bozorda qurilish ishlari hali yakunlanmagan. Yangidan barpo qilinib, foydalanishga topshirilgan dehqon bozori shart-sharoit, saranjom sarishtaligi, rastalarning batartib joylangani bilan kishi e'tiborini tortadi. Lekin bu yerda savdo qilishga qaror qilgan tadbirkorlar xaridorlarning kamligi, buning oqibatida savdo hajmining tushib ketgani, bir necha oy mobaynida daromad o'rniga kamomatga ham rozi bo'lib ishlashga majbur bo'layotganini aytishadi. Ularning fikricha eski dehqon bozori batamom yopilib, aholi yangi bozorga yo'naltirilmas ekan, ahvol shu holatda qolaverishi. Bu yerga ko'chib kelgan tadbirkorlar savdo kamligidan daromad o'rniga kamomat ko'rishi va alal oqibat kasodga uchrashi ehtimoli yuqori. Bu esa bevosita shahar byudjetiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatishi turgan gap. Biz mazkur muammolar yechimi bo'yicha izoh so'rab Guliston shahar hokimi Sherzod Ismatullayev bilan uchrashdik. Uning so'zlariga ko'ra, eski bozor hududida shahar aholisi uchun
ko'p qavatli uylar barpo etiladi. Ismatullayevning ta'kidlashicha, ayrim fuqarolarning bozor qurilishi cho'zilib ketayotganligi borasidagi e'tirozlari o'rinli. Bu borada kamchilik va muammolar ham yetarli. Sabablarning bir uchi moddiy imkoniyatga ham borib taqaladi. Ammo bozorni ko'chirish ishlari bir necha bosqichda amalga oshiriladi. Hokimning ishontirishicha, tovon puli masalasida hech qanday muammo bo'lmaydi. Shu bilan birga uning tan olishicha, hozircha moddiy masalada bir muncha qiyinchiliklar bor. Imkon bo'ldi deguncha har bir tadbirkorga belgilangan pullar beriladi. Gameplan bo'yicha ichki bozor buzilishga tushgan. Buzilishga tushgani uchun u bozor yangi bozor qurilgan. Endi ko'p qarorlar chiqqan yangi bozor qurilishi uchun ko'p ishlar qilingan yangi bozor ishga tushdi. Xudoga shukr. O'zi mana yili boshdan ishlayapti. Endi bozor ko'chirish bu yengil narsa emas. Odamlar o'rgangan eski bozorga. Ko'plashib savdo qilgisi keladi, lekin zamon o'zgaryapti. Epidemiya tomonidan ham, kultura tomonidan ham, boshqa tomonidan ham u bozorga mos kelmaydi. Bir necha barobar bu eski bozor bo'yicha gap eshitilgan. Tanqidlarga uchragan. Endi norozilik ichida bor. Norozilar ichida, demak, aksariyati mana borib o'shadan borib so'rashingiz mumkin. Keling, qog'ozingizni ko'rsating, nimaga asosan savdo qilyapsiz, qanaqa dokumentingiz bor deb so'raydigan bo'lsangiz, aksariyatining dokumenti yo'q. Ular yoqmaydi-da, tartib yoqmaydi. Ularga bunda bir xil odamlarga o'sha ular endi hozir qonuniy tartibli bozor qilish, soliqlarni vaqtida to'lash degan narsa shunga norozichilik uchrashib turibdi. Lekin bu narsani mana bugun ham odamlar kelgan, ular bilan ertalab gaplashdik shu masala bo'yicha. Biz bularni ham tushungan holda, ular bilan kelishgan holda, ularni ham anaqasiga kirib, o'sha hayotiga kirib, qanaqa kamchiliklar borligiga kirib, qanaqa muammolar borligiga kirib, buni bartaraf qilishga harakat qilamiz. Baribir o'sha game plan orqali buzilishga tushgani uchun hozir bir chekkadan bir asosiy buzilishlar davom etyapti. Shundan so'ng Guliston shahar bosh arxitektori Abdug'ani Lappasov bizni Guliston shahrini 2030 yilgacha rivojlantirish bosh rejasi bilan tanishtirdi hamda eski dehqon bozori buzilishi va keyingi bosqichda amalga oshirilishi belgilangan ishlar bo'yicha tushuntirishlar berdi. Bu Guliston shaharda tayanch rejasi, ya'ni aprolni planlashtiradi, mutaxassislik kiritiladi. Bunga asosan hozirgi holatdagi sxemalarda aks ettiriladi bunda. Bunga ko'ra 2900 gektar hozirgi sushi hozirgi holat chegarasi Guliston shahrining belgilangan. Kelajakda kengayish territoriyasi Guliston tuman hududiga g'arbiy tomondan va qisman Boyovut tuman hududiga kengayishi mo'ljallangan. Mirzaobod tumanidan esa sharqiy tomondan ozroq kengayishi mo'ljallangan. Bunda hozirgi kunda ranglar bilan yemin ajratilgan, ya'ni shartli belgilar sifatida bu narsa ko'rsatilgan bu sxemamizda. Bunda ishlab chiqarish hududlari, aholi yashash hududlari, ko'p qavatli uy-joy hududlari, ma'muriy hududlar, ya'ni bundan tashqari obodonlashtirish hududlari ham ko'zda tutilgan. Ular hammasi aks ettirilgan o'z holatida. 2015 yil, 18 yilda 160 sonli qaror bilan Vazirlar Mahkamasining Guliston shahar bosh rejasi, ya'ni 2030 yilgacha rivojlanish rejasi tasdiqlandi. Bu rivojlanish tasdiqlangan gemplanimizni sxematik tarzda ko'rinishi mana bu holatda aks ettiriladi. Ya'ni bunga ko'ra shaharimizda qon tomir hisoblangan transport tarmoqlari, shahar magistral ko'chalarini kengayishi, ularni rivojlanib borishi, undan tashqari ko'p qavatli bino inshootlari, yakka tartibdagi joylarda o'rni, park va dam olish xiyobon territoriyalari, ta'lim muassasalarining alohida mo'ljallangan hududlari, o'sha narsalar hammasi rivojlanish, ya'ni 30 yilgacha to'g'ri taqsimlanish rejasi tasdiqlanib, shu tarzda amalga oshirilgan. Bunga ko'ra shaharimizning shimoliy qismidan kirib kelaverishda alohida sog'liqni saqlash muassasalari obyektlarini joylashishi, kichik sanoat zonalari, ya'ni ishlab chiqarish hududlari shakllanishi hamda mahallalarga bo'lingan miqdorda kompakt shaklda qilingan aholi yashash joylari, ularga xizmat ko'rsatuvchi maktab, bog'cha, ularni shahar sozigonligi qoidalari asosida ma'lum bir 500 metr radiusda maktablar joylashtirilishi va 300 metr radiusda bog'chalarni joylashish inobatga olinib, maktab bog'chalari qurilishi, ya'ni ijtimoiy soha obyektlarini qurilishi ham inobatga olingan. Bunga ko'ra hozirgi kunda shaharimizda rivojlanib borayotgan eng qaynoq nuqtalari sifatida ko'rilayotgan markaziy qismda eski dehqon bozori hududimizda rekonstruksiya ishlari ketilyapti. Ya'ni eski dehqon bozori hududi shahar sozlik nuqtai nazaridan shaharning markaziy qismiga to'g'ri kelib qolgani uchun shahar sozlik norma qoidalari asosida uni shaharning kengayish, ya'ni chekaroq qismlariga rejalashtirish inobatga olinadi.
ya'ni yangi bozor 260 sonli qarori bilan Boyovut tumani bilan chegara bo'lgan hududda Guliston shahri uchun yangi dehqon bozor qurish rejalashtirib, hozirgi kunda qurib berildi. U janubiy mostni janubiy ko'prigimizni yaqin hududida bo'lib, unga asosan 5 gektar miqdorda yer maydoni yer ajratilib, yangi dehqon bozori qurildi. Eski hududda esa shaharimizning markaziy qismida Nosir Zokirov, Sayfon, Xondamir ko'chalari orasida joylashgan edi. Ular ushbu hududda hozir oxirgi loyihalar bo'yicha ko'p quvvatli uy-joylar, ya'ni shaharimizda yer sathiga geologiya nuqtai nazaridan 5 qavatli uy-joylar qurishni inobatga olib, loyiha ishlari ishlab chiqilyapti, loyiha hujjatlari. Bunga ko'ra 5 qavatli uy-joylar alohida hovlili tarzda shakllantiriladi. Bunga ko'ra ularni hovlisida bolalar maydonchasi, ularga fuqarolar uchun avtomobil to'xtash joylari hamda ularga xizmat ko'rsatuvchi maydonchalar, besedkalar hammasi tashkil etilishi inobatga olingan. Shaharimizda asosiy magistral tarmoqlari bo'yicha shaharlarga kirib ketishda bu yerda M34 Mezhnarodniy atashina deyishadi, ya'ni kirib kelish yo'limiz kengayishi. Bundan tashqari shimoliy ko'prigimizda atrofida shaharimizni kirish qismini aks ettiruvchi daraza sifatida atroflariga yo'lni Guliston ko'chasida ikkita yon tomoniga ko'p qavatli uy-joylar qurish ham hozir inobatga olinib, loyihalar tasdiqlanib, qurish jarayonini boshlashga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Joylarda hammasida. Bu sxemamizda ushbu eski dehqon bozor hududimizni hududi belgilangan bo'lib, bunda mazkur hududda buzilishlarni amalga oshirish chora-tadbirlari amalga oshirilyapti. Undan so'ng mana bu tarzda shakllangan loyihalardagi ko'p qavatli uy-joylar qurilishi, ya'ni alohida blok tarzida shakllangan ko'p qavatli uy-joylar qurilishi tartibi amalga oshiriladi. Ya'ni shaharimizdagi fuqarolar uchun yashash tarzini shakllantirish, ya'ni shahardagi zaxira yerlari kamligi sababli shaharda yon tomonga o'tish emas, yuqoriga, ya'ni ko'p qavatli bo'lishi inobatga olinib, alohida zamonaviy shaharlar shakliga keltiryapmiz. O'sha bo'yicha именно arxitektura shaharsozlik nuqtai nazaridan shaharimizni ko'rki, ya'ni badiiy jihatidan, arxitektura badiiy jihatidan tashqi ko'rinishini davomlantirib borish ishlarini amalga oshiryapmiz. Bular taxminiy reja hisoblanadi. Loyihalashtirish jarayonida bosqichma-bosqich amalga oshirib, detalni kirib boriladi ichiga. Rabochiy, ishchi loyihalar ishlab chiqilgan paytida bular shakllar o'zgarishi mumkin, lekin umumiy mashhur hududda o'sha narsalar shakllantiriladi. Chegarasi o'zgarmaydi-da? Chegarasi mana shu holatda qoladi. Demak, mana hozir yangi yo'l qurilyapti. Yo'lda boshqacha bir asosan mana bu hududda ko'zimizga ko'rinadi. Xonamir ko'chasi bilan Amir Temur ko'chasini bog'lovchi yangi ko'prik qurilishi rejalashtirilgan. Bu bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Shuning hisobiga mana bu joyda yo'lni kengayishi inobatga olingan rejada. Ya'ni mostdagidan tarmoqni bog'lab turish uchun, bu mostga chiqib ketish uchun shaharimizdagi mavjud ikkita mostimiz bor hozirgi kunda. Ikkita mostimizdan tashqari transport tarmog'i rivojlanib borayotgani sababli ko'payib, ularda qanaqasi soni ko'paygan hisobiga aholida tirbandlik sodir bo'ladi. Shuning hisobiga 3-chi most qurilishi именно Xondamir bilan Amir Temur ko'chasini bog'lash uchun mo'ljallangan bo'lib, bu davlatimizning investitsiya dasturi bilan bosqichma-bosqich amalga oshiriladi.